AQSh rasmiylarining Kongress huzurida aytishicha, noyabrga belgilangan prezidentlik saylovlari adolatli va xavfsiz o'tadi. Hukumatning turli bo'g'inlari hozirdan chora-tadbirlar ko'ra boshlagan. Kiber tahdidlar, jismoniy tahdidlar, operatsion xavf va xorijiy aralashuvdan himoya qilamiz. Bizda saylov infratuzilmasi markazlashtirilmagani qo'l keladi. Jarayon 8800 alohida yurisdiksiyalar tomonidan, mahalliy organlar tomonidan boshqarilishi tizimga kuch beradi, deydi Jen Easterly. Virginiya shtati Aleksandriya shahrida masalan, byulleten skanerlari internetga ulanmagan. Demak, hakerlar bu mashinalarga ta'sir ko'rsata olmaydi. Bundan tashqari, skanerlar to'g'ri ishlayotganiga ishonch hosil qilish uchun ovoz berish oldidan ularni sinovdan o'tkazamiz, deydi Angie Turner. Jarayon shaffofligini ta'minlash uchun Aleksandriyada 500 nafargacha saylov uchastkalari xodimlari treningdan o'tkazilmoqda. Ular ovoz berish bo'yicha talablarni, skanerlarni qanday ishlatishni, shuningdek uchastkada berilgan ovozlarni qanday sanashni o'rganadi. Qancha odam ovoz berishga keldi va qancha byulleten skanerdan o'tdi. Bu ishlarni kun davomida har xil odam bajaradi, sanaydi, kuzatadi. Ertalab boshqa, kunduzi boshqa ish qilasiz. Boshqalar bilan til biriktirib, qandaydir qora ishlarni qilishga umuman imkoniyat yo'q, deydi Julie Podolski. Mamlakatda siyosiy bo'linishlar kuchayib, tahdidlar oshar ekan, Mark Dyer kabi saylov uchastkalari xodimlari keskinlikni yumshatish metodlarini ham o'rganadi. Kamdan kam hollarda janjalkash, asabi buzuq saylovchilar uchraydi. Uchastkada ishlash aksar holatlarda juda maroqli, deydi Dyer. Amerika ovozi bilan gaplashgan ekspertlarga ko'ra, noyabrdagi saylov muammosiz o'tishi kerak. Amerika saylov tizimi har tomondan mustahkam, nazoratchilar ko'p. G'animlarimizga bu yoqmaydi. Ularga yumshoq, zaif nishonlar kerak. Shuning uchun saylovda biror jiddiy muammo bo'ladi deb o'ylamayman, deydi Anton Dabura. Saylovchilar bilishi kerak bo'lgan yana bir tahdid bor, deydi mutaxassislar. Ovoz berish tizimi qanday ishlashi haqida yolg'on ma'lumotlar tarqatilmoqda. Demokratik sistemaga ishonchni susaytirish uchun. Nazarimda kattaroq xavotir mana shu bilan bog'liq, deydi Goodman. Saylovchilardan hushyor bo'lish, saylov uchastkalarida ko'ngilli yoki kuzatuvchi bo'lib ishlash. Agar jarayon haqida savollar bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri mahalliy saylov uchastkalariga murojaat qilish so'ralmoqda. Veronika Iglesias, Shohrux Hamro, Amerika ovozi uchun. Sensor activity 2 and 2, right? Tom, what I want you to do is